سكينة. Menga hayot bag'ishla. Muallif Shamsinur. Chaman momo Lochinga anchagina dinni tanitdi. Lochin shu vaqtgacha Allohdan bexabar harom nima bilmay yurgan ekan. Qanchadan qancha pora olgandi, halolni farqiga bormasdi. Ichkilik ichish, cho'chqa go'shti yeyish u uchun odatiy hol edi. Endi esa shu vaqtgacha qilib yurgan xatolarini anglay boshladi. U to'g'ri deb bilgani esa aslida xato ekanini, xotinini ham qizg'anmay, avratlarini ochib qo'ygani, kiygan kiyimiga ham e'tibor bermaganini o'ylardi. Doriga xumor tutgan vaqtlar esa u hammomga kirib muzdek suvda tinchlanib olar. Chaman momo bergan damlama orqali anchagina o'zini bosib olardi. Kelganiga bir oy bo'lgan vaqtda u bu yerda tekin tomoq bo'lishni istamay, chechaga o'ziga mos ish topib berishini so'radi. Checha, men bunda bekorchilikka o'rganmaganman. Menga birorta ish topib bering. Farqi yo'q, tanlamayman. Cho'pollik ham qila olasanmi? Toza havo, o'zingga ham foyda. Ham qiziqarli mashg'ulot. Uyda sigir buzoqlarimga qiziqib qanday qarayotganingni ko'rdim. Siz nima desangiz shu. Men roziman. Unda men Rahmatulla bilan gaplashay, senga keyin javobini aytaman. Lochinni kelgan vaqti doriga bo'lgan xumori har kun bezovta qilardi. Keyin esa haftada bir bezovta qiladigan bo'ldi. Qanchalik qiynalmasin, ichadigan dorilar harom qilingan ekani, kayf qildiradigan hamma narsa islomda man qilinganligini bilganidan beri o'zini tiyishga harakat qilardi. Lochinni irodasi ayni shu vaqtda sinalardi. Lochin onasini gaplarini o'ylasa, vijdoni juda qiynalib ketardi. O'shanda bilib gapirgan ekan. U qiz senga xotinlikka yaramaydi. Men uni kelin qilmoqchi emasdim, ammo seni sevaman deganing uchun rozi bo'ldim. Ilohim baxtli bo'l. Men seni ming azobda katta qilganman. Ikki o'g'lim, ikki qanotim deya faxrlanib yuray. Ishonchimni oqlaysan degan umiddaman. Onasi uni doriga berilib qolganini bilganidan keyin qon bosimi ko'tarilib yotib qolgandi. Opasi esa hammasiga lochin sabab bo'lgani uchun u bilan gaplashmay qo'ydi. Shularni o'ylarkan qiynalsa-da hammasiga chidadi. Cho'pollikka borgach esa toza havo unga ancha kuch bag'ishladi. O'tmishini unutishga ham qalb yaralarini bitishiga ham bu tog'lar yordam bera boshladi. Alamlari, sevgidan kuygani, xiyonat hammasini unuta boshladi. Bu yerda uni kamsitadigan hech kim yo'q. Xatolarini hech kim yuziga solmaydi. Yo'qolgan ishonchi tufayli ham lochin shaharga qaytib bormadi. Ota-onasi kelib ketishardi-yu, lekin u bormasdi. Ular lochinni sog'ayib ketganidan juda xursand edilar. Shu sabab ham ketishga majburlashmadi. Mana shu voqealarga ham 3 yil bo'ldi. 3 yildan beri Chaman momoga tirgak bo'lib kelmoqda. Bugun esa chechasi juda bezovta edi. Lochin bolam, men boraman, tez qaytaman. Osh ovqatinga Jamila chechangi qarab turadi. Allohga omonatsan. Men ketdim. Chaman momo qaydasan Toshkent deya yo'lga tushdi. Lochin Chaman momo ketganidan keyin uy huvullab qolganini his qildi. Momoni o'z onasiday ko'rardi. O'g'li nobud bo'lganini qo'ni-qo'shnidan eshitib kampirga rosa ichi achigandi. Momo tufayli u anchagina tib ilmidan ham xabardor bo'ldi. Uzoqdagi yotib qolgan bemorlarni ikkovi birgalikda borib ko'rib kelishardi. Chaman momo qarib qolgani tufayli ko'pda toqqa giyohiga chiqolmas. Bu ishda unga lochin juda katta yordam berardi. Lochinga 3 yildan beri qaysi giyoh qanday dardga davo bo'lishi 5 qo'lday ayon bo'lib qolgandi. Chaman momo lochinni jiyanim deb tanishtirgan. Shaharning havosiga allergiyasi qo'zg'algani uchun shu yerda yuribdi deb aytgandi. Uning qanday sabab bilan kelganini esa hech kim bilmasdi. Lochin bu yerlarga mehr qo'ydi. Uning uchun tog'ning toza havosi-yu odamlarga shifo bo'ladigan giyohlari juda ham qadrli edi. Ota-onasi qistovga olib ko'p bora kelishgach, Lochin ukasini uylantiraverishlarini o'zi hali beri qayta oila qurmasligini aytdi. U yana aldanib xiyonatga uchrashdan qo'rqardi.
ukasini to'yiga ham 2 kunga bordi-yu, darrov ortiga qaytdi. Chaman momo ham birgalikda borganda, unga men bu yerda siqilib ketyapman, toqqa bormasam bo'lmaydi deya aytgandi. O'sha borganida Lacetti rusumli mashinasini ham minib qaytdi. Tog'lik alohida ulov masalasi chatoq edi. Ularga foyda deya olib keldi. Uzoqroq joyga bemor ko'rishga ham endilikda birovga borib iltimos qilib o'tirmasdi. Lochin shaharning odamlardan ko'ra bu yerning odamlarda mehr oqibat kuchliligini guvohi bo'ldi. Shaharda hamma o'zi bilan o'zi ovora, birovni birovga ishi yo'q. Bu yerda esa kimdir ko'rinmay qolsa uni yo'qlab boshladi. Ayniqsa qo'shnilarni bir odat unga juda yoqdi. Yon qo'shni uchun pishirgan ovqatlardan bir kosa ilinib olib chiqishadi. Hamma bir-birini taniydi hisob. Lochinni ham o'z yaqinlaridek qabul qilishgan. To'y marakalarga ham uni atayin kelib chaqirib ketishadi. Chaman momo ham bu yerda juda katta obro'ga ega. Ko'p uy ishlarida qo'shni ayollar, kelinlar momolarga yordam berishardi. Salkam 90 ga qarab ketayotgan momoni asrashardi. Chaman momo Gulzoda opani ammasi bo'lib, Gulzoda opa yoshligida buyrakdagi muammolari sabab juda ko'p kasal bo'lardi. O'shanda ham birinchi bo'lib Chaman momoga davolatishardi. Keyin esa Chaman ammasi erining ishi tufayli boshqa yoqqa ko'chib ketdi. Shu masofa uzaygani uchun bordi keldi ham kam edi. Gulzoda opa qizi bilan bo'lib ammasining tabibi ekanini ham eslay olmadi. Keyinchalik eriga og'iz juftlab aytganida chet eldagi shifokorlar davolay olmadi-ku. Seni tog'dagi ammang davolarmidi? Qo'y, ularni ham tashvishga qo'yma deya rozi bo'lmaganda. Oila, ro'zg'or tashvishlar deb Gulzoda opa ham anchadan beri ammasi bilan bordi keldi qilmagan. Deyarli xabarlashmas ham edi. Tog'da aloqa yaxshi emasligi uchun qachonda bir ammasini o'zi aloqa yaxshi joydan qo'ng'iroq qilmasa, boshqa vaqt gaplashishini iloji bo'lavermasdi. Chaman momo deyarli 3 kun davomida otasini tushida ko'raverdi. U faqat Gulzodani ko'rsatib nimalardir deb gapirar, ammo Chaman momo nimaligini anglab ololmasdi. Momoda shunday bir xislat bor ediki, ba'zi bir hali ko'rmagan kasallarni ham dardiga nima shifo bo'lishini tushida ko'rar. O'sha bo'yicha ko'p marotaba davolab ham adashmadi. Tabib buvi namozlarni ham kanda qilmasdan o'qirdi. Uning bitta armoni arab alifbosini o'rgana olmagani, suralarni tajvid bilan o'qiy olmasligi edi. Farzandidan ayrilgach, oldiniga juda qattiq kuyib yurdi. Keyin esa berguvchi ham, olguvchi ham o'zi. Bandasining aralashishiga haqqi yo'q deya o'zini o'zi ko'niktirdi. Momoning bir juda ajoyib xislati bor edi. Biror bir yomon ish bo'lsa ham, balki bu yaxshilikkadir deya undan ezgulik izlardi. Lochinni ham chukulikdan ana shu fe'li orqali olib chiqdi. Lochin, sen xato qilganman, menga xiyonat qilishdi deb o'zingni o'zing qiynaganingni foydasi yo'q. Bu hammasi Allohdan. Sening ko'r ko'zlaringni ochdi. Qara, agarda o'sha voqeani bilmasang, xiyonatkor xotin bilan yashayverarding. Allohga nimadir xislating yoqqanki, seni vaqtida ogoh qildi. O'sha do'stim deb yurganingni ham asl yuzini ochib berdi. Agar ozgina kechikilsa edi, seni bu og'u domidan olib chiqolmasdik. Yoki juda qiynalarding. Mana endi hammasi ortda qoldi. Endi kim bilan do'st bo'lishni yaxshilab o'ylab olasan. Umr yo'ldosh tanlashda ham adashmasliging kerak. Sen umr yo'ldosh bilan birgalikda farzandlaringga ona bo'ladigan ayolni ham tanlaysan. Ana bu taraflama ham 7 o'lchab bir kesib qaror chiqarish kerak. Sen ta'rifini keltirgan ayolda esa men farzandlar kelajagini ko'ra olmadim. O'zing ham buni juda yaxshi tushunding. Sobiq xotining faqat ko'chani bezatishga yarar ekan. Endi esa senga nasib bo'lsa, soliha, itoatkor, o'zingni yarim bo'laging bo'lgan ayolni topamiz. Topgan ayoling Allohni tanigan bo'lishi kerak. Bir bora sajdaga bosh qo'ymaganlardan qanday solih farzand tarbiyasini kutasan? Menga qolsa, birinchi navbatda arab tilini o'rganib, Qur'onni o'qib olam. Alloh taolo barcha dardni davosini shu kitobda bergan. Hattoki qalblarning dardiga davoni ham. Lochin momoning bu so'zlarini necha kunlar o'ylab yurganda, momo haqqi gapni gapirganda.
Mahmud aka ishdan charchab kelib, so'rida choy ichib o'tirardi. Kelinidan so'raganda Gulzodaning shirinni oldiga ketganini bildi. Bo'sh o'tirmay deya crossword yechish odati bor edi. Hozir ham shu mashg'ulot bilan band bo'lib o'tirganda darvozadan Shahinani ko'tarib Gulzoda opa un ortidan esa singlisini ko'tarib Elbek kirib keldi. Gulzoda, tinchlikmi? Nimalarni boshlading? Mahmud aka, xotinim o'z boshimcha bo'lib qudalar bilan kelisha olmay shirinni olib kelgan deb o'yladi. Hech gap yo'q dadasi. Keyin hammasini tushuntirib beraman. Siz Shahinani olib turing, men shiringa joy tayyorlay. Gulzoda opa chaqqonlik bilan nevarasini eriga tutqazdi-yu, o'zi darhol shirin uchun joy hozirlashga xonaga kirib ketdi. Darvozadan doktor ham kirib keldi. Assalomu alaykum, Mahmud aka, yaxshimisiz? Iye, Ikromjon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Xizmatlar bilan charchamayapsizmi? Kasbimiz-ku, charchash yo'q. Shirinni muolajalarini yozib berishim kerak. Kelnoyim, siz ham uyimizga yuring deganlari uchun ortlardan kelgandim. Yuring, qani bu yoqqa? Behijolat. Qizimda o'zgarish bormi? Ahvoli qanday? U endi gapirsangiz ko'zlari orqali ha yoki yo'q deya oladi. Lekin hozir uni yanada qattiq avaylash kerak. Agar siqilishni boshlasa, yanada ortga ketib qolmasin deb qo'rqaman. Shirinni yotoqqa yotqizib qo'yishgandi hamki, shifokor kirib keldi. Shirin, mana siz bilan salkam bir yilga yaqin muolaja olib boraman. Siz kuchlisiz. Ko'zingizni harakatga keltira olganingiz ham biz uchun juda katta ahamiyatga ega. Endi sizni irodangiz qanchalik mustahkam sinaladigan vaqt keldi. Sizni tuzalmaydi deganlarga ko'rsatib qo'ying. Ota-onangiz uchun ham oyoqqa turishga majbursiz. Shifokor dorilar ro'yxatini yozib berib, shirinni mashq qildirish zarurligini qayta-qayta aytib ortiga qaytdi. Mahmud aka xotinidan bo'lgan gaplarni eshitib, Sarvardan qattiq ranjidi. U Diyoraning bu ishini sira ham hazm qila olmayotgan edi. Men Mirshodga qo'ng'iroq qilaman. Kelib qizini yig'ishtirib olsin. O'zi boshida oyim Mirshodni o'shanga uylanishiga yo'l qo'ymasliklari kerak edi. Risolatni onasini qanaqa shallaqa ayol ekanini bilib turib ham Mirshodni yuzidan o'tolmay sevibdi dedi ya kelin qilgandilar. U kelin bo'lgach ham rosa tomosha qo'ydi. Bechora oyim axiri ko'chirib qutildilar. Mana o'sha kelinni tarbiya qilgan qizi o'z jigarini yuragini yaralab o'tiribdi. Yaxshiyam oyim bu kunlarni ko'rmay o'tib ketdilar. Bo'lmasa, hozir uyatdan bosh ko'tara olmay qolardilar. Qo'ying dadasi, nima qilasiz qo'ng'iroq qilib? U ham jahl ustida qizini bir nima qilib qo'ymasan. Mirshod tez fel emas. Darrovda qaror chiqarmaydi. Bir kuni biladi-ku, ana o'sha payt mendan xafa bo'lmasdan hozir aytib qo'ya qolaman. Mahmud aka jahli chiqqani sabab telefoni kontaktlarini takror qidirar. Hech ukasini ismini topolmasdi. Uchinchi marta izlaganida oldidan mana-man deya chiqib turibdi. Alo, Mirshod? Alo, assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Uydagilar yaxshimi? Va alaykum assalom, uka tinchmisan? Kelinni olib, biznikiga mehmonga kelolmaysanmi bugun? Aka tinchlikmi? Biror gap bo'ldimi? Xavotir olma, tinchlik. Bir maslahatli gap bor. Kelinni olib biznikiga kelsang, maslahat qilardik. Xo'p, ertaga ertalab yo'lga chiqamiz. Mahmud aka qo'ng'iroq qildi-yu, lekin aytolmadi. Shuning uchun ham ukasini chaqirdi. Uyga kelganda bafurja gaplashadi. Shirinni onasi olib ketgach, Dilfuza opa bir so'z demay stulda boshini ushlab o'tirib qoldi. Sarvar ham onasiga nima deyishni bilmas. Shirin ketgach, o'z xatosini anglab yetayotganda. Sarvar, hozir dadan keladilar. Men bu masalani shundoq qo'yib qo'ymayman. Dadani chaqirdingizmi? Ha, chaqirdim. Sen meni shuncha yillik obro'yimni bir pul qilding. Shunaqa niyating bor ekan, harom yurmay o'zimga aytsang bo'lardi-yu. Ana bu taviyanga ayt, ko'zimga ko'rinmasin. Narsalarni yig'ib tursin. Men uni masalasini allaqachon hal qildim. Xolmurod aka xotinining zarur gap bor deganiga tezda yetib keldi. To'rtta ulari stol atrofiga yig'ilishdi. Dilfuza opa bugungi bo'lgan gaplarni eriga hammasini aytib berdi.
Sarvar hammadan kutsam ham sendan kutmovdim. Xolmurod aka qaytib o'g'lining yuziga qaramay yuzini ters burdi. Men o'ylab ko'rdim. Markazdan olgan ikki xonalik uyga narsalaringni olganda, ikkoving ham jonalaring. Mo'jiza kafeni senga berdim. Meni boshqa gapim yo'q. Xolmurod aka aytarini aytdi-da, joydan turib ketdi. Men ham dadangning fikrlariga qo'shilaman. Bugundan qolmay, o'sha uyga joylashinglar. O'zing kelsang ham, manavini yetaklab kelib yurma. Endi esa tur. Tayyorgarligingni ko'r. Sen uni xotin qilsang-da, men kelinim deb qabul qilmayman. Meni kelinim onasi bilan ketdi. Shu esingda tursin. Shirin bo'lib o'tgan ishlardan hamon o'ziga kela olmadi. Ona izorni yana azobga qo'ydi. Otasi ham mung'ayib qolibdi. Bu uydan qanday xursandchiliklar ila chiqib ketganda. Shu taxlit qaytib kelaman deb sira xayoliga kelmaganda. Doktor to'g'ri aytdi. Yuragi yaralangan bo'lsa-da, u oyoqqa turish kerak. Ikki yaqin insoniga, to'g'rirog'i, o'tmishdagi yaqinlariga ham uni sindirib bo'lmasligini ko'rsatib qo'yish kerak. Shirinni kelganiga ham bir haftadan oshdi. Onasi qizini yuziga rang kirgandan juda xursand. Akalari ikkalasi galma-galdan uni oldiga kirib, qiziq-qiziq latifalar aytib uni zeriktirmaslikka harakat qilishadi. Qizalog'i onasini atrofida parvona. Shirinni oldiga kelib, qo'llaridan ushlaydi. Bir duoni o'rganib olibdi. Albatta, buvisi Gulzoda opa o'rgatgan. Iloyim, oyjonim tuzalib ketsinlar. Uning chuchuk tilidan faqat shu so'zlarni ilg'ab olish mumkin. Qolganiga tushunib bo'lmaydi. Endi menga desa qulasin osmon. Daryolar ortiga oqsin. Ishim yo'q. Endi men jonimga joylagan inson hammadan azizroq. Bilgan kishim yo'q. Endi menga desa tugasin umr. Kim bor yana mendan alam olmadi. Shamol, kel, istasang ko'ksimni yemar. Yurak deb atalar yerim qolmadi. Ohlarim jim bo'ling. Chiqarmang ovoz. Meni tushunmaydi baribir hech kim. Bor yo'g'i birovni sevardim xolos. Bir necha kun oldin undan voz kechdim. Endi menga desa ustimdan kuling. Agar g'iring desam odammasman men. Gapiring, jim turmang, dadilroq bo'ling. Kimga ishondigu, endi kimsan deng. Faqat bitta narsa qiladi alam. Faqat bitta narsaga chidab bo'lmadi. Bitta nomardni deb istamasam ham odam degan zotga ishonch qolmadi. Sarvar diyori bilan o'zlariga tegishli bo'lgan uyga kirib kelishdi. Sarvarning kayfiyati yo'q. Umuman bir og'iz ham diyoriga gapirmadi. Diyora esa o'zida yo'q xursand. Hech kimga tobi bo'lmay yallo qilib yashaydi. Qaytanga yaxshi bo'ldi bilganlari. Bo'lmasa, haligacha berkinib yurisharmidi. Ana, Dilfuza opaning turqini ham ko'rmaydi. Baribir u ayol diyoriga kun bermasdi. U o'z og'zi bilan aytdi-ku, uyimga kelmasin deya. Ko'zi uchib turgani ham yo'q, boraman deb. Ana endi Sarvar akasi bilan mazza qilib yashaydi. Shirinni ham bir amallab hayotlardan chiqardi. Endi faqat Sarvar akasi va o'zi baxtli bo'lsa bas. Sarvar aka, qornim ochqadi. Biror nima buyuramizmi yoki borib yeb kelamizmi? Mayli, senga buyurtma bera qolaylik. Meni ishtaham yo'q. Nega bunaqa qilyapsiz? Baribir bir kun shunday bo'lardi-ku. Ota-onamni norozi qilmoqchi emasdim. O'zim yotig'i bilan tushuntirmoqchi edim. Ammo hammasi tezlashib ketdi. Vaqt o'tib tushunishadi, xavotir olmang. Qaniydi. Sarvar Shirin bilan o'tgan baxtli onlarni eslab, og'ir xo'rsinib qo'ydi. Endi u damlar ortga qaytmaydi. Diyora oysi bilan ikki kundan beri gaplashmayapti. Unga qo'ng'iroq qilsa, albatta Shirinni so'raydi. Nima deb javob berishini bilmay qoladi. Yaxshisi, o'zlari bilgunlaricha shoshmay turgani ma'qul. Oysini bir amallab tinchlantirsa bo'ladi, ammo
otasi eshitsa bir baloni boshlamasa bo'ldi edi. O'ziga dalda beradigan bir tarafi Sarvardan bolasi ham borligi edi. Sarvar akasi uni himoya qiladi. Nari borsa bir ikki oy gaplashmas, keyin otasi kechirib yuboradi. Shu bilan barchasi ortda qoladi. Ungacha esa sabr qilib tursa bo'lgani. Sarvar diyori uchun ovqat buyurtma qilgancha endigi ishlarni nima qilishini o'ylay boshladi. Diyora bilan shu vaqtgacha benikoh yotib turib yurgandi. Uydan chiqishayotgan vaqtda onasi bunaqa yurishi yaxshi emas deya nikoh o'qitishlari kerakligini aytdi. Endi borib birorta mullaga nikoh o'qitish kerak. Uyga ham kerakli narsalarni olish kerak. Uy zamonaviy mebellar bilan jihozlangan edi-yu, ammo yashab turilmagani bois muzlatgich bo'sh edi. Endi oziq-ovqat mahsulotlarini olib kelish kerak. Do'sti Solih hamma ishga abjir, undan yordam so'rasa bo'ladi. Allo, Solih, o'rtoq yaxshimisan? Sarvar, o'zingmisan? Bugun ishdan tez ketganmiding? Ofis oldida mashinangni ko'rmadim? Ha, bir vaqtroq qaytgandim. Senga bir maslahatli gap bor. Nima gap ekan? Nikoh o'qitmoqchiman. Mulla kerak. Nikoh qaytnomasi bo'lsa, xohlagan masjidingda o'qiyverishadi. Kimni uylantirmoqchisan? O'zimga kerak. Sarvar shu so'zlarni zo'rg'a ayta oldi. Nimalar deyapsan? Xotining bor-ku. Uni ahvolini bilasan. Keyin uydagilar olib ketishdi. Hech bir o'zgarish bo'lmagach. Shunga darrov kelinam topila qoldimi? Qoyili senga. Bo'ldi. Sen ham boshlama. O'zi hozir ichimga chiroq yoqsa yorishmaydi. Yorishmaydi-yam-da. Bu nima qiliq? Senda zarra bo'lsa-da vijdon bormi? Nahotki o'lim bilan olishayotgan ayoling turganda seni xayolingga yana uylanish kelgan bo'lsa. Og'ayna, seni tani olmay qoldim. Uf, Solih, sendan yordam so'rasam, sen nasihat qilyapsan. Undan ko'rasa anig'ini ayt, o'shunaqa odam topib berasanmi? Ha, topib beraman. Baribir masjidga borasan. Ikkinchi nikohim deya aytaverasan. O'zim ham boraman guvohlikka. Kelinni ham olib chiq, u ham guvoh bo'lsin. Menimcha, uni olib chiqmaganim durust. U Shirin bilan yaqin bo'lgan. Seni zaharli so'zlari bilan siylashdan qo'rqaman. Farqi yo'q desang, olib chiqqanim bo'lsin. Olib chiqaver. Gap eshitib ko'nikib ham ketdim. Nikohni masjid mullasi o'qishdan bosh tortgach, surishtirib bir domla topib o'qitishdi. To'rttovlari nikoh o'qitib chiqqach, bir kafega kirib nishonlamoqchi bo'lishdi. Essiz o'shanday dugonam. Hali ham uvoli tutadi sizni. Bo'ldi xumosh, o'zingni bos. Bu ham shuncha kutdi, qaradi. Taqdiri shu ekanda. Taqdir deysiz u, lekin Shiringa achinib ketyapman. Kasalxonaga ko'rishga borganimda doktor aytuvdi. Gapiring, eshitadi, faqat javob berolmaydi deb. Allaqachon eshitib, qalbi og'rigandir.